Assalomu alaykum. Videomiz Urganch shahar aeroportida 200 kvadrat 10 20 100% pishgan kirishdan solingan ikki etajli hovli sotiladi ekan, плюс podval ham bor. Shuni ko'rib chiqamiz. Fasadlari bitgan, bu yoqda avtomat darvozalari, ko'chalar брусчатка, to'rtta eshik ham qo'yilgan. Buralar ko'cha tarafi освещение tashalgan. Полный евроремонт bo'lib turibdi joyimiz. Bir qator ko'rib chiqamiz. Kanalizatsiyalar oldindan chiqib turibdi yana. Bu yoqda gaz o'chirishga qo'yilgan. Gaz свет yurgan narsasi jo'shib qo'yilgan. Bismillah deb ichki qismini ko'rib chiqamiz. Eshikdan kirdik. Ташкентский план deb tuzilgan, taxlangan. Bu yoqda yana buralar, bir avtomat darvoza kirgizib qo'yasizlar. Bir mashina ustidan навес bo'lgan, beklangan. Брусчатка kafel bosilgan, granitli, qop-qora pastlar ham bosilgan ekan, ko'rishingiz mumkin. Bu yoqda yana barbeku, летний кухня lar chiqarib tuzatilgan ekan. Bu joqi мойка si, qozoni, bu yoqda летний tualet ham bor, suv ketadigan. Ko'rishingiz mumkin. Ventilyatsiya joylari ham bor. Joyimiz yana fasad qismi. Чётко deb bilan suv ketadigan yerlardan, yinglardan suv ketadigan yerlar taxlanib turibdi. 100% pishgan короче. Bu yerda yana rim kolonnalar bilan chiqib turibdi. Bismillah deb endi ichki qismini ko'rib chiqamiz. Eshikdan kirdik, shundan dalan ko'rishingiz mumkin. Gilamlar to'shalib turibdi, TV zonalar, devorlar ottocento, потолок lar gipsokarton, lyustralar, освещение lar tashalgan. Kirganda qo'yilgan rakovinalar qo'yilib turibdi. Aynalar suvga turibdi ekan. Ko'rishingiz mumkin, dalan konditsioner точка lari tashalgan. Hamma xonada ventilyatsiya joylari bor shunday. Devorlar ottocento. Pardalar qo'yilgan. Bu yerda dekorativ etib, ne ishlabdilar. TV zona. To'g'ri kirib yashaydigan joy. Bu yerda ручной работа qo'lda ishlangan. Так, girdik. Dalan, bu yoqda zal, санузел, спальни, кухня, pastda podvalimiz va ikkinchi etajimiz bor. Bir chetdan ko'rib chiqamiz. Aytganimizdek 200 kvadrat 10 20 под ключ bo'lib turibdi, to'shalib tayyor kirib yashaladi. Кухня joyimiz, devorlar oboy ekan, потолок lar gipsokarton, hamda yana lyustralar qo'yilgan ko'rishingiz mumkin. Кухонный mebellar qo'yilgan, baland etib 2 etaj, мойка si, gaz plitasi, вытяжка si, mikrovolnovkasi, pechkasi, hamma narsasi qo'yilgan. Даже холодильник ko'rishingiz mumkin. Холодильник lar ham paket. Salafanda turibdi. Aynalar bor. Мойка lar ham yaxshisidan qo'yilgan. Gilamlar to'shalib turibdi. Eshiklarimiz. Дальше o'tamiz. Bu yoqda zal. Ko'rishingiz mumkin. Полностью потолок lar gipsokarton, devorlar ottocento, pardalar qo'yilgan. Bundan oynasi bor. Ko'rishingiz mumkin. Bu yerdan ham tushsa bo'ladi, ozgina orqa tarafda yeri bor. Ko'p yer emas, просто ayna tushish uchun, havo aylanish uchun aytilgan. Так, aytganimizdek ottocento, konditsioner точка lari tashalgan, lyustralar qo'yilgan, bu yoqda TV zona, ventilyatsiya joylari bor. Buralar qo'yilgan. Shpondan ishlangan yana. Bu yerda gipsdan. Eshiklar ham e'tibor berasizlar, yaxshi eshiklardan qo'yilgan, magnit mexanizmli. Bu yoqda спальни si ko'rishingiz mumkin. Televizor qo'yish uchun места lar, televizor ajratilgan shpondan. Bu yoqda yana спальни qo'ysa o'rta, buralar ham qo'yilgan, ventilyatsiya joylari bor, konditsioner точка lari bor. Bu yoqda oyna bor yana. Orqa tarafi lyustralar qo'yilgan. Uyimiz gap qisqasi tayyor, to'g'ri kirib yashaydigan. Eshiklar ham yaxshisidan qo'yilgan, oppoq, скромный eshiklar. Так, bu yerda санузел joyimiz. Теплый пол, сушилка lari qo'yilgan, aristonlari qo'yilgan, unitazlari qo'yilgan, уголок vannasi, смеситель, pianino смеситель lar qo'yilgan. Раковина lari, oynalari, oynali свет lari yanadan ham o'zini kurtadan qilib qo'yilgan, форточка si, oynasi bor. Так. Полностью теплый пол berlarimiz. Ko'rishingiz mumkin. Zina ham oq bilan деревянный цвет, коричневый, ochiq коричневый bilan kombinatsiya etib ishlangan. Podvalni ko'rsatib o'taman. Joyimiz полностью podval. Так, endi теплый polni nelar shu yerdan ketib turibdi o'zi, yuqoridan birisi boradi. 3 этаж uchun отдельный nasos, котел dan baquvvatidan qo'yib qo'yibdilar. Kuchlisidan stabilizator reduktorlari bor. Zifli firmaniki ekan. Полностью kabel. Bu yerdan ham foydalansangizlar bo'ladi. Zinalar quyma ustidan ishlangan. Xo'shroq bo'lib chiqqan. Oq bilan коричневый. Деревянный цвет da. Так, ikkinchi etajga chiqamiz. Lyustralarni ko'rishingiz mumkin. Необычный lyustra. Ikkinchi etajga chiqdik. Zinadan chiqqandan keyin bu yoqda bir spalni. Bu yerda xohlasangiz zal, xohlasangiz spalni, bu yerda zal, sanuzel и spalni. Yuqoridan 4 xonasi bor. Общий 6 xonasi. Lyustralar qo'yilgan. Bu yerda mana xo'shroq lyustralar qo'yilgan, ko'rishingiz mumkin. Необычный. Так, zinadan chiqqandan keyin birinchi spalnimiz ko'rishingiz mumkin. Devorlari oboy, oyoqdagi laminat pol, gilamlar to'shalib turibdi. Потолок lar gipsokarton, lyustralar osilgan, pardalar qo'yilgan. Ko'rishingiz mumkin, pardalari. Oynalar mana pastda. Fasadi ko'rinib turibdi. Bu yerdan bir xonamiz bor. Xohlasangiz zal etib ishlatsangiz bo'ladi, xohlasangiz kattalarni spalni etib ishlatsangiz ham bo'ladi. Oyoqdagi laminat pol, gilamlar to'shalib turibdi. TV tochkalari tushgan televizor uchun. Konditsioner tochkalari, ventilyatsiya joylari bor. Oynalar alt tarafga qaragan. Bunda balkonimiz ham bor o'zida. Balkon ham keng, alt tarafga qaragan. Oppoq eshiklar. Bu yoqda zal. Bu zalning ustidagi zal bo'ladi. Lyustralari, pardalari qo'yilgan, gilamlar to'shalib turibdi. Devorlar oboy, potoloklar chetlari gipsokarton, o'rtasi ham gipsokarton o'xshaydi, gipsokarton, lyustralar qo'yilgan, konditsioner tochkalari qo'yilgan, ventilyatsiya joylari bor. Televizor tochkalari, bralar ham qo'yilgan. Gilamlar to'shalib turibdi. Ikkinchi etajda ham sanuzelimiz bor. Ko'rishingiz mumkin. Unitazi, vannasi, rakovinalari qo'yilgan, oynalari qo'yilgan ko'rishingiz mumkin. Svet yonib o'chadan и o'zini kurtadan sistemalari bor. 200 kvadrat, 10'a 20, 100% pishgan karvich, 2 etajli plita bilan bostirilgan, pod ключ holatda to'g'ri kelib yashayverasizlar. Bahosini keladigan bo'lsak, bahosi 148 ming dollar. Orientirimiz aeroportskiy Bog'eram to'yxona. Kimga ma'qul bo'lsa, bemalol telefonlashib kelib ko'rsangizlar bo'ladi. Tayyor joy, pod ключ holatda, 200 kvadrat, 10'a 20, Toshkent planda. Bahosini aytib o'tdim, 148 ming dollar. Kimga ma'qul bo'lsa, bemalol telefonlashib kelaverasizlar. Telefon nomerini aytib o'tamiz: 99 946 76 66.